Dachaga kirganimdan keyin ustimdan qufladi. Keyin 4dan 5 ta erkakka telefon qilib, "Keyin ishlaring bajarilayu, o'ldirib o'ligini o'rmonga ko'minglar." Keyin men yordam so'rab baqirganimdan keyin yoningda-ku deyishgandan keyin telefonni oldi-yu, gaplashgan tashqariga chiqib ketdi. O'shanda qochganman. O'shanda qochib chiqdim qo'lidan. Hozirda o'sha sayt ochilganiga 3 oy bo'lyapti. Mana o'sha sayt. Mana. Bizani xalqimiz nima, o'zbek xalqimiz tuppoy bo'lyaptimi kundan-kunga? Yigitlar sizlar tuppoy bo'lib ketyapsizlarmi kundan-kunga? Yoki topib o'ldirvor, yoki nimadir qil, shunchalik zo'r bo'lsalaring. Ko'rayotgan bo'lsalaringiz, Qashqadaryodan, Bekxo'jadanmi, Yakkabog'danmi shunaqa, 89-yil. İsmi Kozim. Avvalambor assalomu alaykum, men ko'rib turganlarga sizlarga murojaat qilishimdan maqsad bu narsaga ancha bo'ldi. Aprel oylarida bo'lgandi. Bilsangiz o'sha vaqt karantinda bizda ishxona yopilgani uchun ishsiz o'tirgandik. Bizda ish bor deb chaqirib bir inson Qashqadaryolik ismi Kozim ekan chaqirdi, ish bor, borka. Bir soat, ikki soatga klaslayu ketasizlar dedi. Biz ishonib bordik. Keyin borganimda o'rmon joy ekan, dacha ekan. O'zi bilan uchrashdim. Yur dedi, olib ketaman dedi. Etib dedi, qo'yaman o'sha yerda ishing qilsa yana qaytarib olib kelib qo'yaman dedi. Men xo'p dedim-u, borgandim. Keyin o'rmon joy ekan, dachalar bor ekan rostdan ham. Dachaga kirganimdan keyin ustimdan qufladi. Keyin 4dan 5 ta erkakka telefon qilib, bizni olib kelin, qiz tayyor, pulni olib kel, naqd bo'lsin. Keyin ishlaring bajarilayu, o'ldirib o'ligini o'rmonga ko'minglar. Faqat hech kim topolmasin dedi. Dokumentlarimni, hamma narsamni, telefonlarimni qo'limga olib qo'ydi. Keyin yopishib unga yolg'ondan janjal qildim-u, telefonni olib qo'yib, ishxonamdagilarga telefon qilib, manzilni aytib, bolani nomerini yubordim. Undan keyin bolalar u bolaga telefon qilishdi, Melisa bilan boryapmiz deb. Bola qo'rqqanda men o'ldirmoqchi bo'ldi. Bo'ynimga pichoq tirab. Shu orada telefon bo'lavergandan keyin ko'tarib gaplashgani ketdi. Qiz meni yonimdamas dedi. Men uni qayerdaligini bilmayman deyapti. Keyin men yordam so'rab baqirganimdan keyin yoningda-ku deyishgandan keyin telefonni oldi-yu, gaplashgan tashqariga chiqib ketdi. O'shanda qochganman. O'shanda qochib chiqdim qo'lidan. Keyin qochib chiqib o'rmondan chiqib yordam so'rab baqirdim, u bolaman ushlab oldi. Jon holatda yordam so'rab baqirganimda bitta rus er-xotin chiqib yordam berib meni qutqarib olgandi. Keyin esa olib kelib kvartiramga tashlashdi. Telefonim unda qolgan, dokumentimni oldim. Keyin qo'rqish yo'li bilan bir hafta deganda telefonimni ham oldik. Shu yerdagi ishxonamdagi bolalarni yordam bilan qo'rqitish bilan oldik telefonni. Undan keyin men bolani adresini topdim, onasining nomerini topdim internet orqali. Keyin onasiga qo'ng'iroq qilib bo'lgan voqeani hammasini aytdim. O'g'li sotmoqchi bo'ldi meni, o'ldirishga urindi. Men dedim, uni Melisaga bermoqchiman xola dedim. Keyin onasi rosa elanib, yalinib, qizim iltimos men uchun qilmang dedi. Yalingandan keyin mayli xo'p dedim. Keyin 2 kun 3 kun o'tyapti, internetda sayt ochyapti nomimni. Keyin men onasiga
qo'ng'iroq qildim. Onasiga yana tushuntirdim. Keyin onasi bola bilan gaplashmay qo'yibdi. Mani senga o'xshagan o'g'lim yo'q. Agar shu qizga shunaqa qilib, shu qizni sotmoqchi, o'ldirmoqchi bo'lgan bo'lsang, qiz bolaga kuching yetgan bo'lsa, bunaqa mani o'g'lim yo'q. Men sen bilan gaplashmayman. Qachon o'sha qiz rozi bo'ladi, qo'ng'iroq qiladi menga, undan keyin men sen bilan gaplashaman debdi. Bola menga telefon qilib aytdi, onam men bilan gaplashmayapsan tufayli. Qachon onam men bilan gaplashsa, o'shanda internetdagi rasmlaringni o'chiraman degan shart qo'ydi. Onasiga qo'ng'iroq qildim. Onasi esa gaplashishni xohlamadi bola bilan. Meni unaqa bolam yo'q deb. Hozirda o'sha sayt ochilganiga 3 oy bo'lyapti. Mana o'sha sayt. Mana shu sayt, mana shu ko'rayotgan bo'lsalar, shu sayt. Tarqatib tashlagan 3 oy 4 oydan beri buni hamma ko'ryapti. Hamma inson ko'ryapti. Qishlog'imdagilar, ota-onam, ukalarim, hattoki qishlog'imdagilar yozyapti, qaytib O'zbekistonga kelma. Umuman qadam bosmasan, shunaqa ish qilib yuribsan Rossiyada deb. Men ularga har bittasiga bittani ayta olmayman. Men unaqa ish qilganim yo'q. Bir xizalik o'g'il bola ochgan deb. Hozir shu saytga kirib kommentariyani tagini ko'rsalaring, rasmlarni tagini ko'rsalaring, mana o'g'il bolalar yozmagan narsa qolmagan. O'g'il bolalar yozmagan narsa qolmagan. Men tushunmayman o'zbek xalqiga, men umuman tushunmayman, ayniqsa o'g'il bolalarga vabshe tushunmayman. Bu yerda meni na yarim yalang'och rasmim yo'q. Hatto qo'lim ko'rinmagan bitta o'zim rasmimda. O'zim rasmim qo'ygan, kartinkalarni qo'ygan, yozib tashlagan. Bizani xalqimiz nima, o'zbek xalqimiz tuppoy bo'lyaptimi kundan-kunga? Yigitlar sizlar tuppoy bo'lib ketyapsizlarmi kundan-kunga? Ko'rmayapsizlarmi? Bu yerda birorta yarim yalang'och yoki hatto qo'lim ko'ringan rasm yo'q. Og'izlaringizga kelgan narsalarni yozyapsizlar. Pastiga yozib chiqyapman hammasini pastiga. Bu saytda o'g'il bola ochgan deb. Bitta mammas kim nech kishi yozib chiqyapti. Bu saytda qiz bola emas, o'g'il bola ochgan deb. Lekin sizlar darsh yozishda davom etyapsizlar. Haqoratlar. Ey, shunchalik erkak ekansanlar, g'ururlaring bor ekan, mart ekansanlar. O'chirtir shu saytni. Yoki topib o'ldirvor, yoki nimadir qil, shunchalik zo'r bo'lsalaring. Erkakman degan qo'shtanoq ichidagi erkaklar. Shu saytda yozayotganlar. Bu haqda direktorimiz, ishxonam direktor xabar topgach, bolaga qo'ng'iroq qildi. Chaqirdi, kedidi, kecha kelish kerak edi. Kecha kelish kerak edi. Mana kecha 26 edi. Bo, kelishga va'da bergandi. Boraman deb va'da bergandi. U qizni mendan qarzi bor deb yolg'on gapiryapti. Har safar birovga dedi 15 ming, birovga 10 ming, birovga 20 ming qarzi bor deyapti. Qiz mendan qarz to'lasin deyapti. Bo'ldi, ke dedi xo'jayinimiz. Qarzi bo'lsa to'laydi, ke gaplashaylik dedi. Bo'ldi, men boraman. Kechqurun soat 9 da boraman dedi. Mana kecha 26 chislo edi, kelish kerak edi, kelmadi. Yolg'on gapirdi. Har safar chaqiryapmiz, ke shuni dokazat qilib ber dedi. Kelmayapti shu bola. Hozir biz uni melsaga bermoqchimiz. Hozir sizlardan iltimos qilib so'rayotgan narsam, iltimos shu bolani topishda yordam beringlar. Mana rasm, mana ko'rayotgan bo'lsalaringiz, Qashqadaryodan Bekxo'jadanmi, Yakkabog'danmi, shunaqa 89-yil. Ismi Kozim. Kozim Yusupov ismi. 89-yil, hozirda Moskva shahrida. Moskva shahrida ishlayapti. Qayerdaligini bilmaymiz, izlayapmiz. Hozir sizlardan iltimos qiladigan narsam, mana shu iflos topishda yordam beringizlar. Chunki meni qishlog'imda ham hamma joyda mana sharmandam chiqargan. O'zi kirib o'sha saytni ko'rsalaringiz ham bilasizlar. Vabshe yomon so'zlar yozgan. Ukamni o'rtoqlari yozishyapti. Bu yoqda ota-onam,
Hatta ki kema, kema deyitken derece geçe bor şey yaptı. Kadamin bosma, kesen uldırıp da şeyimiz kışlağı. Sen bizni kışlağı dışarmanda kılın. De, harbolu deyiş yaptı. Man, hospiterde man. Man şu yurda işle yapman da, unaqa külünük işge çıkıp, mana karantin bugün üçün hazırım. Hamma joy yaxshi ochilib ishga tushmagan 14 ming 16 ming uchun ertalabdan ertalab 9 dan kechqurun 9 gacha idish tovoq yuvib, pasuda yuvib, kuxnada ishla, shunaqa ishlarni qilib ishlayapman 15-16 ming uchun. Bor yo'q shu pul uchun, bu pul uchun hamma ham ishlamaydi. Shunaqa harom yo'l bilan pul topmaydi, men ishlayapman. Bitta o'g'lim bor. Hattoki o'g'limmi? Ukalarımı hammasını ota-onam rasmigacha qo'yib chiqarib tashlagan internetga. Sizlardan iltimos qilardim, shu bolani topishda yordam beringizlar.